Joriy yilning 25-sentyabr kuni soat 17:00 Qo'rg'ontepa tumani Ichki ishlar bo'limi profilaktika inspektori o'zining boshqaruvidagi Spark rusumli avtomashinasini Jalaquduq tumani hududidan o'tgan Qo'rg'ontepa-Andijon yo'nalishida boshqarib ketayotganida u bilan bir yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Nexia 3 rusumli avtomobil haydovchisi profilaktika inspektorining xizmat kiyimidagi xodim ekanligini ko'rib yo'l bermasdan harakatini davom ettirgan. Xodim ushbu avtomashinadan yo'l berishligini so'raganida avtomobil ichida bo'lgan haydovchi va oldi o'rindig'idagi ayol mashinani chetga olib to'xtatishligini talab qilishgan. Ichki ishlar organi xodimi yo'l chetiga to'xtagan vaqtda kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqoratlab, davlat xodimining sha'ni va qadr-qimmatini kamsitishgan. Ho, sokinmang. Sokinama, sen kimsan? Sokinmang, opa, mumkin emas sokinish. Men yo'l so'radim, bermaydi. Sen yo'l so'radim. Bo'ldi. Tash pastga. Bo'ldi, opa. Tash pastga. Bo'ldi. Bo'ldi. Ey, yo'q, menga oxirini yap. Xudo o'tkazsin. Xotiningni olib ketsin. Ekspertizaga boring. Qo'ling. Bo'ldi, boring. Bo'ldi, boramiz. Qo'limni tekizgan bo'lsam ketdik. Opa, sen kimga ishonyapsan? Kimga ishonyapsan? Senga qoldimi davlat? Qo'lingizga tekkanim bo'ldi. Mana senga qoldimi? Yerga yiqasan. Bo'ldi, gapi opa. Ushbu holat bo'yicha ichki ishlar organlari xodimi mazkur fuqarolarga nisbatan qonuniy chora ko'rishligini so'rab viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga bildirgi bilan murojaat qilgan. Holat yuzasidan Jalaquduq tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, har ikkala fuqaroning ham harakatlarida O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 41-chi, 183-chi va 194-chi moddalarida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari mavjud ekanligi aytilib, ularning harakatlariga huquqiy baho berish uchun to'plangan hujjatlarni jinoiy ishlar bo'yicha Jalaquduq tumani sudiga yuborishligini ma'lum qilgan vaqtda, ular sodir etgan huquqbuzarliklari uchun qonuniy chora ko'rmaslik hamda to'plangan hujjatlarni sudga taqdim qilmaslik evaziga jami 1000 AQSh dollari berishligini bildirishib, davlat xodimiga pora taklif qilishgan. Shunga ko'ra 2021 yil 30 sentyabr kuni Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Andijon viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda departamentning Qo'rg'ontepa tumani bo'limi xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqarolar kelishilgan joyga yetib borishib, Jalaquduq tumani Ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosariga avvaldan va'da qilingan 1000 AQSh dollaridan 500 AQSh dollarini berishayotgan vaqtda jinoyat ustida qo'lga olindilar va ulardan ashoviy dalil sifatida 500 AQSh dollari xolislar ishtirokida bayonnoma orqali olingan. Mazkur holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 211-chi moddasi, ya'ni pora berish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, har ikkala fuqarolar Jinoyat protsessual kodeksining 221-chi moddasi tartibida ushlangan. Hozirda ushbu jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.